Assalomu alaykum. Omad qushi uchar, tutib oling tez. Omad qushi uchar, tutib oling tez. G'oliblik naq terror yutib olingsi paytda qushlar oilasidan tanlashgan va ikkisi ham anchadan beri havoda kim g'olib ekanligini aniqlab. G'ulomov 8-chi raqamda Farhodbek Bekmurodov, 9-chi raqamda Levan Arveladze, 15-chi raqamda Vladimir Bubaniya, 17 Farhodjon Sohibjonov, 21-chi raqamda Ildar Mamatkazin jamoa sardori, 26-chi raqamda Muhammadkarim Toirov, 66-chi raqamda Ilhomjon Alijonov, Armin Vasnyak 94-chi raqam ostida o'ynayapti. Rubin Xebay jamoa lideri 99-chi raqamda harakat qiladi. Aleksandr Xamikov jamoa bosh murabbiyi, Artyom Petrosyan unga yordam beradi. Shuningdek, Elyorbek Rahmatullayev bor yordamchi murabbiylar ichida Anatoliy Kurlayevni ham e'tirof etgan bo'lardi. Darvozabonlar murabbiyi Qobiljon Olimjonov. Bu tomon Navbahor muxlislari birga hali karvon bo'lib yuradigan jamoa vakillari. Tohir Golban 27-chi raqamda Shahboz Jo'rabekov boshlandi o'yin do'stlar. Jamshid Iskandar pressing qildi va hisob ochilishi mumkin. Mana bu juda yaqin nuqtaga to'p keldi va qaytarishyapti, yana qaytarishyapti. Uzini qaytara olishmadi. Navbahor hisobni ochyapti. Bu yerda jamoa sardorining qo'pol xatosidan foydalanib ketdi. Vaziyatlar ko'ring, mana bu gol. Ildar Mamatkazin topni oldirib qo'ygan, Doniyor Abdumannopovdan topni olib qo'ygan, oxirigacha kurash bo'ldi va Abror Ismoilov gol kiritdi. Abror Ismoilov boshida, mavsumni boshida unchalik qadrlanmayotgan edi va o'z o'rnini shunaqa tarzda tortib oldiki, endi jamoa usiz qanday ahvolga tushar ekan degan savollargacha boryapti. Tabatadze zarba yo'llay olmadi va uning mana shu kichik xatosi endi dumalatib ketdi. Chepasan deydi-yu Hojiboyev. Tojiboyev mashhur qiziqchi bo'lsa pas boshlandi. Shturm havodan. Ha, burgutlar havodan ko'proq hujum qilishadi. Havo hujumi xavfli. Arveladze pas berdi. 15-chi raqamdagi Bubay tushdi. Ofsayd yo'q. Zarba yo'llash mumkin. Sal qoldi. Vaziyatni yakunlash shunaqa bo'ladi. Oxirigacha o'ynayverish kerak. Tabatatsiya to'g'ri qildi hozir. Keyin VAR hal qilib oladi kerak bo'lsa dedi. Futbolda bu muhim hisoblanadi. Keyin to'g'ri bo'lib chiqsa golda bu yo'q. Mana takror lavhada yaqqol ko'rindi bu narsa. Hozir ko'ramiz, kuzatamiz. Outdan pas yechib olishdi. Keyingisi ajoyib imkoniyatni ko'kka sovuryapti hozir Rubin Xibay jamoa lideri. Shunaqa imkoniyatdan xo'sh ajoyib ostona o'rinli harakatlari darvozabondan ham liqada pas beradi. Standart vaziyatlar ko'payib ketdi. Xavotda pas va darvozabon joyida. Mana nihoyat aniq zarba ko'rdik Andijonda. O'tkir Yusupov joyida. Ofsayd yo'q. Buni Andijon biladi. Zarba yo'llash borasida Mamatkazin ham, Bubayni ham haqlayapti degan savolni haqli berishyapti. Pas zo'r chiqdi. Va xato yo'q, golmi? Andijonning to'sinlari. Birinchi bo'lib aldi vaqt yetib kelishi juda qiyin. Abror Ismoilov qoida buzildi. Farhod Sohibjonov birinchi variantlardan biri almashishi mumkin bo'lgan Andijonda. Asabiylashyapti. 17-chi raqamlilar jangi. Stadion urildi deyapti. Stadionga to'planganlarga tomosha kerak.
futbolchilar bir-birlarini albatta topa to'g'ri munosabatda. Hozir Jo'rabekov Sohibjonov qarang, jahlli kelib turib, menga nimadir dedi. Ko'raylik, yana takrorlar lavha ko'p. Mana bu to'qnashuv. Aslida rostdan ham Navohon futbolchisida xato yo'q edi. Himoyachi qo'pol xato yo'l qo'ydi va Doniyor Abdumannopov birinchi bo'ldi. Do'stlar, 15 daqiqa biror bir yumushingiz bo'lsa, tez bajarib oling, chunki bu o'yinning ikkinchi bo'limini ham boshidan ko'rish kerak. Birinchi bo'limning boshida nima bo'lganini bildingiz. Birozdan so'ng yana qaytamiz. Abdurashid Xudoybergenov shu takchalanda ketdi. 15 tarkib jihatidan Navbahor bunaqa o'ynamasligi kerak deb o'ylayman. O'zi biladi. Standart vaziyati. Vau! Vau! Aytdi bu hozir gol bo'lgandan keyin reaksiya beradi deb. Golsha davrlar turkumidan joy oladi. Marhamat, himoyalan, yot va senga gol urishadi. Bu tomonda endi shturm boshlandi. Ajoyib pas va top! Gol! Gol! Navbahor javob beryapti juda tez. Mana reaksiya goldan keyin bo'ladi deganimiz ham hattoki to'g'ri bo'lib chiqyapti. Bu narigi tomonlarda nishonlab tashladi. Hisob 1-1. 2-1. Aniqroq. 1-1ni aytmagandim. Bu yog'iga shuni montaj qilib tikib yuborasizlar. Standart vaziyatlar ikki jamoaning quroli. Endi maydonda lochinlar bilan burgutlar o'ynagandan keyin havoda gollar ko'rishimiz kerak-ku. Ular havo qirollari hisoblanadi-yu. Ofsayd yo'q, takrorlar ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu talo to'p va zarba. Aniq chiqyapti. Jamshid Iskandarovdan pas zo'r bo'ldi. Jamshid Iskandarovdan zo'r pas bo'ldi. Va Navbahor jamoasi yana hisobda oldinga chiqib oldi. Filip Ivanovich. Top kimnidir qo'liga tegdimi degan savol bor. Gaplashyapti. Bizga takroriy lavhada namoyish ketsa yaxshi bo'lardi. Mayli endi buni. Ha. Epizodda qatnashgan futbolchi bormi? Sakragan. Shuni hisobga olishyaptimi? Ostonmi? Mana bu to'rtta plan. Epizodda qatnashgan ekanda Oston menimcha. Buni bilmadim endi talqini qanday bo'ladi. Hakamlar o'zlari gaplashishadi. Biz e'lon qilamiz. Bizning vazifamiz shu. Mana hozir maslahat ketdi. Uchrashuv bosh hakami. Tushundingiz. Gol bekor bo'ldi. Epizodda qatnashdi Oston. Sakrab qoldi. Shuning oqibatida VAR hozir Andijonning foydasiga hukm chiqardi. Mana shunaqa bo'ladi. Shu VAR aralashmoqdi. VAR ham aralashdi. O'yinning kattaligini qarang. Andijon klubi muxlislari hozir ofsayd. Andijon klubi muxlislari hozir gol urgandek xursand bo'lishyapti. 2 marta gol urishdi ular. Chunki o'zlari gol urishdi va bir gol bekor bo'ldi. Foyda buzilgani yo'q. Navbahorning navbatdagi hujumi. To'p ketdi. Pas Tabatadze. Zo'r pas berdi. Ura olmadi. Ofsayd ekan. Ofsayd o'zi ofsaydni ko'rsatishdi. Ancha xato. Va birinchi bo'lib Oston o'rinib yetib keladimi? Yetib keladi. Darvozabon to'pni egallab oldi. 9 daqiqa qo'shibdi ana sizga. Navbahor taniydi bu daqiqalarni. Toyirov. Xo'sh, yaqindagina tushgan futbolchilar ham katta sahnaga chiqishyapti. Foyda buzilgani yo'q. 14-chi raqamlilar to'qnashuvi. Keyingisi. Hobala! Wow! Qanday gol! Andijon taym boshlandi!
Navbahor bugun shedevrlar kiritiladigan oqshom ekan. Dahshatli gol. Yusupov tomoshabin. Yusupov qo'rqdi chiqqani. 2-1. Mana o'sha qasos. Tinimsiz aytilgan qasos. Kesimga tushib qolaveradi. Biz siz deb, endi siz deb bo'lmaganim, ligadan tushdik. Mashaqqat chekib chiqdik. Endi chempionligingizga oyoq qo'yamiz degan gol. Takror va takror ko'rishingiz mumkin. Oyoqda tura oldi, keyin pas, himoyachilar qaytarishdi. Lekin bilasizmi? Bilasizmi, ofsayd ko'rish mumkin ekan. Takroriy lavha. Menga shunday ko'rindi, VAR bilan gaplashyapti. Menga shunday ko'rindi. Ana pas yo'llanayotgan paytda zarba muallifi ofsaydda gittik tuyuldi. Ko'raylikchi. Gol. Mana shu yerda pas bo'layotgan paytda ofsayd bor edi. Ofsayd bor edi. Jamshid Boltaboyev oldinga chiqishga ulgurgan edi. Chizmalarda bilmadim endi. Hozir chizmachilikdan maktabda yaxshi o'qimaganman. Yo'q, gol, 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 gol. Gol, gol, gol. Haqiqatan ham yomon o'qiganman. Hammasi to'g'ri bajarilgani ma'lum bo'lyapti. Va tugadi. Andijon dahshatli o'yinda Vodiy derbisini tortib yulqib oldi. Bugun Andijon haqiqatan ham chempionlarcha o'yin qildi. Va bilasizmi, Brunoni saqlash bu noto'g'ri ekanligini Samvel Babayanga tushuntirib berdi. Bunaqa tarkib bilan Brunol uchun o'ynamaydi.